Assalomu alaykum, hurmatli studentlar. Men Birinson akusherlik va ginekologiya kafedrasi dosenti Iltazora Gulnora Sherbekovaman. Bugungi mavzumiz chilla davri infeksiyalari tug'ruqdan keyingi yuqori harorat. Rejamizda chilla davri infeksiyalari tug'ruqdan keyingi yuqori harorat to'g'risida ma'lumotlar beramiz. Tug'ruqdan keyingi yuqori harorat bu homiladorlik, tug'uvchi va tuqqan ayollarning yiringli septik kasalliklari bo'lib, nazariy va amaliy jihatdan akusherlikning muhim bo'limlarini tashkil etadi. Tug'ruq tarixida infeksiyalarning organizmga kirish yo'llarini isbotlab berish borasida 1847-yilda infeksiyalar asosan akusherkaning qo'li orqali, ya'ni tibbiyot xodimlarining qo'li orqali jarohat yuzasi orqali organizmga kirishi isbotlangan. Mana shu infeksiyalarning qo'llar orqali kirishi isbotlangandan keyingina tibbiyotda aseptik antiseptika qoidalari va ularning natijalari ko'rina boshlagan. Ayniqsa ayollar o'limi 10%dan 1%gacha kamaygan. Chilla infeksiyalari bu tipik jarohat infeksiyalaridir. Chilla davridagi septik kasalliklar tug'ruq vaqtida hosil bo'ladi va tug'ruq yo'llarining jarohat yuzalari orqali mikroblarning organizmga kirishi natijasida kelib chiqadi. Infeksiyalarning birlamchi o'chog'i bo'lib, jarohat yuzasi xizmat qiladi. Bunga olib keluvchi omillar, har xil chilla kasalliklari ko'pincha u yoki bu omillar zaminida paydo bo'ladi. Ular orasida uzoq muddatga cho'zilgan tug'ruqning cho'zilib ketishi, ko'p miqdorda qin orqali qayta-qayta tekshirishlar, operatsiya usullari, qog'inoq suvlarining ketganligi uzoq muddat bo'lishi, qin orqali tekshirishlar, oraliqda vajdon bo'yinlaridagi jarohatlar, tug'ruq paytida o'tkazilgan operativ aralashuvlar omil bo'lib xizmat qiladi. Etiologiyasi va patogenezi. Har qanday yiringli septik kasalliklar ikkita asosiy sistemani, ya'ni mikro va makroorganizmning bir-biriga ta'siri tufayli yuzaga keladi va rivojlanadi. Bunda mikroorganizmning organizmga tushishi bilan bir qatorda ayol organizmning mikro infeksiyalarga qarshi kurash kuchining xususiyati ham muhim ahamiyat kasb etadi. Qo'zg'atuvchilar qanday qo'zg'atuvchilar keltirib chiqaradi? Yiringli septik kasalliklarni bu gram musbat mikroorganizmlar, stafilokokklar, enterokokklar, gram manfiy stafilokokklar, streptokokklar, gram manfiy mikroorganizmlar, Escherichia coli, Klebsiella, enterobakteriyalar, bundan tashqari kandida keltirib chiqaradi, aerob floralar, aralash floralar kasallikni qo'zg'atib chiquvchilari hisoblanadi. Tasnifi Bublichenko bo'yicha tasniflaganimizda ikkita guruhga bo'lamiz. Ya'ni istimasiz kasalliklar. Bu asosan tug'ruq kanallarining yumshoq to'qimalarining shikastlanishi va yon a'zolarining shikastlanishi natijasida kelib chiqadigan yiringli septik kasalliklar. Ikkinchisi bu istimali kasalliklar. Ya'ni tug'ruq yo'llarining shikastlanishi natijasida ularga infeksiya tushishi natijasida yuzaga kelayotgan holat hisoblanadi. Buning o'zi quyidagi etaplarga bo'linadi. Ya'ni birinchi etapda bu faqat jarohat qin va bachadonda joylashgan bo'ladi. Ikkinchisi qin va bachadondan tashqarida joylashgan bo'ladi. Uchinchisi umumiy septik kasalliklar va oxirgisi infeksiyaning generalizatsiyalashgan xarakteriga ega tarqalganligi bilan namoyon bo'ladi. Agar masalan qin va bachadonda joylashgan kasalliklarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu bularga tug'ruq yarasi kiradi. Chilla davridagi bachadon infeksiyalari kiradi. Ya'ni bachadonning endometriti, metroendometri, rezorpsion istimasi kiradi. Infeksiyali chala bola tushishlar kiradi bachadonning yallig'lanishlariga. Ya'ni septik chala bola tushishi mumkin, noseptik chala bola tushishi mumkin. Bular hammasi bachadondagi yallig'lanish proseslarini keltirib chiqaradi. Qin va bachadondan tashqaridagi yallig'lanish kasalliklariga, demak, bachadonning ortiqlarining yallig'lanishlari kiradi. Bu bachadondan chiqadigan infeksiyalarning turbalarga va tuxumdonlarga tarqalishi natijasida kelib chiqadi va bularga biz adneksit deymiz, gidrosalpinx deyiladi, pioavari deyiladi, biosalpinx deyiladi, chanoq qorin pardasining yallig'lanishiga pel va peritonit deyiladi. Bachadon atrofidagi tuxumlarning yallig'lanishiga esa parametrit, paraparotit deyishimiz mumkin. To'g'richa yonda yog' kletchatkalari yallig'langanda bundan tashqari gematomalarning tug'ruq paytida gematoma hosil bo'ladi. Mana shu hosil bo'lgan gematomaga infeksiya tushganda uning chirishi, yiringlashi yuzaga keladi.
bu halatlarni olishimiz mumkin. Tromboflebitlar olamiz. Bu tromboflebit chuqur venalari, chanoqdagi, oyoqdagi venalar va yuzakka joylashgan venalarning tromboflebitlari bilan namoyon bo'ladi. Tarqalgan shakllari umumiy septik kasalliklar, bu yoyiq, sidirg'a, peritonit kiradi bunga va infeksiyaning generalizatsiyalangan xarakteriga ega bo'lgan tarqalishi, ya'ni sepsisni o'z ichiga oladi. Demak, chilla davridagi mastitni olayotgan bo'lsak, chilla davridagi mastit bu ko'krak beziga, ko'krak sut beziniga infeksiya tushishi va uning yallig'lanishi bilan kechadi. Demak, bu mastitning quyidagi turlari mavjud, ya'ni sirozli, infiltratsion, yiringli va infiltratsion yiringli, absislangan, flegmonoz va gangrenali shakllar tafovut qilinadi. Sirozli, infiltratsion va yiringli mastitlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, uning patogenezida uni turli xil mikroorganizmlar keltirib chiqarishi mumkin. Sut beziga infeksiya tushgandan keyin sut bezida klinikalari namoyon bo'ladi. Ya'ni sut bezi katalashadi, taranglashadi, qizoradi, mahalliy temperatura bo'ladi, bemorning tana harorati 38-39 gradusgacha ko'tariladi, holsiz bo'ladi, bosh og'riydi, sut bezlarida og'riqlar paydo bo'ladi. Palpatsiya qilganimizda sut bezi qatlamida ko'pincha oval shakldagi qattiq elastik konsistensiyali salga og'riyotgan qattiqlashgan sohalarni aniqlashimiz mumkin. Davolashda agar vaqtida davolamasak bu infiltratsion shaklga o'tib ketishi mumkin. Ya'ni jarohatningdagi sut bezlarningdagi o'zgargan sohalar qattiqlashadi. Kam uchrayotgan turlariga infiltratsion turlariga aylanib ketadi. Bundan tashqari juda ham kam uchrayotgan turlari bor. Ular gangrenozli ko'krak sutining ko'krak sut bezining yallig'lanishi hisoblanadi. Diagnoz qo'yishimizda bir marta ko'rganimizda shunday ko'krak beziga qarab turib, ko'krak bezining kattalashganligini, mahalliy temperatura bo'lib qizarib turganligini ko'rib diagnoz qo'yishimiz mumkin. Flegmonozli mastitda, flegmonozli mastitda ham mana ko'rinib turibdi. O'sha flegmona hosil bo'lgan qismi katta bo'lib, qattiq bo'lib, terisi shikan, qizorgan, mahalliy temperatura bo'lgan va yering oqib turgan, yering o'sha yering septik jarayonlar yuzaga keladi va yering oqib turadi. Ayniqsa bu yerda biz umumiy qon analizini tekshirib ko'rgan bo'lsak, leykositozning oshganligini va leykoformulaning chapga bir o'zgarganligini ko'rishimiz mumkin. Tekshirib ko'rgan paytimizda ayol masalan stasionarga keladimi yoki ayollar maslahatxonasiga keladimi, darhol uning ko'krak sutlaridan sog'ib olib, sutni bakteriyalik tekshirishga yuboramiz va agar infeksiya chiqsa, ko'krak bilan bolani emizish mumkin emasligini ta'kidlaymiz va birdan antibiotik sezuvchanligini aniqlab, antibiotik terapiya bilan davolashni ham boshlaymiz. Demak, davolash bu yerda chilla davridagi mastlarida etotrop davolanadi, kompleks davolanadi, sistemli va aktiv bo'lishi kerak davolashimiz. Agar davolash konservativ davolash effekt bermagan holatlarda majbur bu yerda xirurgik yo'l bilan davolash maqsadli hisoblanadi. Bularni oldini olish uchun 3ta yo'nalishlarga ahamiyat berishimiz kerak. Ya'ni birinchi navbatda o'sha akusherlik stasionarlaridagi sanitariya gigiyena qoidalariga, epidemiologik qoidalarga rioya qilishimiz kerak. Ikkinchidan o'sha stafilokokk infeksiyasining tarqalishiga qarshi chora-tadbirlarni amalga oshirishimiz va ularga rioya qilishimiz kerak bo'ladi. Va uchinchidan mastitni oldini olish uchun kerakli bo'lgan barcha umumiy va mahalliy lokal tartiblarga rioya qilishimiz kerak bo'ladi. Chilladagi mastit yuzaga kelgan paytda qanday holatlarda masalan bolani onasi emizmaslik kerak. Agar masalan o'sha chaqaloqqa infeksiyani o'tish xavfi bo'lsa, bolani emizmaydi onasi. Kasallik onada juda rivojlanib ketgan paytda, ko'krakdan yiringlayotgan paytda, bolaga yuqish ehtimoli, o'tish ehtimoli katta bo'lganda, bolaning immun tizimining pastligini inobatga olish kerak. Ona suti bilan birgalikda bola tanasiga antibiotiklar o'tishini inobatga olib, lichina olayotgan paytda, davo olayotgan paytda vaqtinchalik ko'krak sutini taqiqlash maqsadga muvofiq bo'ladi. To'g'riq yarasi. To'g'riq yarasi ham bu yiring septik kasalliklarining bitta turlari bo'lib, bu ayniqsa tug'ruq paytida yuzaga keladi, ya'ni tug'ruqda oraliqning, bachadan bo'yinning shilliq pardalarining shikastlanishi va ularga infeksiya tushishi natijasida yuzaga keladi.
Bunda lokal ağrılar payda buladı. Yırtılgan soqlarga infeksiya tushgandan keyin lokal ağrılar payda buladı. Şişadi, bu yerda ham qızaradı. Çok koygan joylarimiz qızaradı. Hatta o'sha çok soqlarda yiringli kulrang qoplamalar hosil bo'lishi mumkin. Davolagan paytimizda albatta bu yerda antibiotiklar bilan davolaymiz va jarayonni yaxshilash maqsadida UFO ham qo'yiladi. Agar da choklar ochilib ketgan bo'lsa, boyagi yiringli qatlamlarni olib tashlab, yuvilib, levomikol mazlari qo'yib, davolash davom ettiriladi. Klinikasida demak oraliq choklarini yallig'lanishlarini ya'ni shikanligini, qizorganligini, og'riqlar bo'lganligini ko'rishimizni aytib o'tdik. Demak, davolashda oraliq choklarini davolashda yallig'lanishga qarshi chora-tadbirlar olib boriladi, antibiotik terapiyalar olib boriladi, ochilib ketgan choklarni yiringli qoplamalar olib tashlanadi, yuviladi, malhamlar qo'yiladi va tozalangandan keyin yaxshi granulyatsiya hosil bo'lgandan keyin 12-14 kundan keyin biz ikkilamchi choklar bilan yana tikib qo'yishimiz mumkin. Yallig'lanish gematomasi. Yallig'lanish gematomasi ham bu to'riq jarayonida yuzaga keladi, to'riq jarayonida yuzaga keladi. Ya'ni bu qinda, qinga kirish qismida, dahlizda gematomaning hosil bo'lishi, to'g'ri paytda gematoma hosil bo'lishi. Mana gematoma hosil bo'lgandan keyin o'sha gematoma hosil bo'lgan joyda teri shib qoladi va u yerda mushak orasiga gematoma hosil bo'lishi mumkin, terida hosil bo'lishi mumkin, dahlizda, qinda, qinning chuqur qismlarida gematomaning hosil bo'lishi mumkin yoki tikatgan paytimizda jarohatni tubi bilan olmaganimizda gematoma hosil bo'lishi mumkin. Gematoma bu qon laxtasi bo'lib turib, bunga infeksiya tushganda uni yiringlanishi uchun juda muhit yaxshi sharoit yaratadi. Shuning uchun ham gematomani yuzaga keltirmaslik chora tadbirlarini ko'rib chiqishimiz kerak yoki tug'ruqda gematoma hosil bo'lsa darrov gematomani ochib davolashda qonni chiqazib tashlab yaxshilab tikib qo'yishimiz kerak. Biz bilmagan holatlarda keyinchalik gematoma kelib hosil bo'lgan bo'lsa bu gematomalarni infeksiya tushadi, albatta u yiringlay boshlaydi. Albatta bunda ham ochilib yiringlar qonlar tozalanib yuvilib levomikol mazlari qo'yib davolab boriladi. Chila davridagi endometritlar. Chila davridagi endometritlardagi yallig'lanish faqat bachadonning endometriya ichki qavatigina yallig'lanib qolmasdan, ko'pincha mushak qavatiga ham yallig'lanish jarayonlari o'tib ketadi. Shuning uchun ham ko'pincha biz metro endometrit holatida ko'ramiz bu yerda. Metro endometrit holatida ko'ramiz. Metro endometritning klinikasi tug'ruqdan keyingi 2-3 kun ichida tezda namoyon bo'ladi. Ayolning umumiy ahvoli yomonlashadi, tana harorati 38-39 gradusgacha ko'tariladi, pulsi tezlashadi. Teri va shilliq qavatlari qizaradi. Jinsiy yo'llardan kelayotgan ajralmalar shilliq bo'lishi mumkin, shilliq yiringli bo'lishi mumkin, qo'llansa hidli bo'lishi mumkin. Keyingi paytlarda endometrit, metroendometritning infeksiyalanishida kasallikning yashirin o'tishi yoki abortiv shakllarda o'tish holatlarini ko'ryapmiz. Umuman bachadon infeksiyalangan paytda unda qanaqangi infeksiya tushganlik o'ziga xos belgilarini ko'rishimiz mumkin. Bunda agar masalan biz pervagonum qini orqali tekshirayotgan bo'lsak, bachadon konsistensiyasining yumshoqligini ko'rishimiz mumkin. Harakatlantirganimizda bachadonda og'riqlar paydo bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Ajralmalar hidli ko'p miqdorda bo'ladi. Bachadon ichiga infeksiya tushgan bo'ladi. Agar ultrazvuk orqali tekshirib ko'rayotgan bo'lsak, ultratovushda bachadonning hajmi tug'ruq kuniga qaraganda katta bo'lishi aniqlanadi. Tekshirib ko'rishlarimizda umumiy tekshirishlar o'tkaziladi. Nazoratda arterial qon bosimining yuqoriligini, tana haroratini, pulsini tekshirib boramiz, ginekolog tekshiruvlar o'tkazamiz, kengaytirilgan umumiy qon tahlillari, umumiy peshob tahlillarini o'tkazamiz, biokimik tekshirishlar o'tkazamiz, ultratovush orqali tekshirishlar o'tkazamiz, bakteriologik tekshirishlar uchun namunalar olib bakteriologik tekshiramiz va davolashda bakteriologik tekshirish natijalariga qarab qaysi antibiotik to'g'ri kelsa, mana shu antibiotik terapiya boshlaymiz, sulfalinamidlar beramiz, bu bilan birgalikda va nitrofuran qatordagi preparatlar beramiz.
va kasallik ahvolini monitoring qilib borishimiz kerak. Albatta qon bosimini, pulsini, tana haroratini o'lchab boramiz, kengaytirilgan qon analizlarini, koglogrammani qaytarib boramiz, glyukoza miqdorini har 12 soatda tekshirib boramiz va 72-48 soatda ayolningdagi barcha tekshirishlarini qaytadan tekshirib, uning umumiy ahvolini baholab boramiz. Konservativ davolarimiz natija bermagan paytda laparotomiya yo'llari bilan, bachadon ortiqlari bilan bachadon ekstirpatsiya qilinadi. Qanday paytlarda ekstirpatsiya qilinadi? Demak, konservativ davolarimiz samara bermaganda, sidik chiqmay qolib anuriya yuzaga kelganda, sepsis fondagi bachadondan qon ketgan paytda, bachadonda yiringli o'choqlar hosil bo'lgan paytda ekstirpatsiya operatsiyasi ortiqlari bilan olib tashlanadi. Chilla davridagi salpinga ofarit. Chilla davridagi salpinga ofarit bu bachadon ichidagi infeksiyalarning bachadon naylariga va tuxumdonlarga o'tib ketishi natijasida yuzaga keladi. Bu tug'ruqdan keyingi 7-10 kunlarda namoyon bo'ladi. Bunda tuqqan ayollarning ahvoli keskin yomonlashadi, tahqirday bo'ladi. Tana harorati 40 gradusgacha ko'tarilib ketadi. Bemorda qaltirash alomatlari yuzaga keladi. Qorning pastki qismlarida og'riqlar yuzaga keladi, bachadon kattalashgan bo'ladi. Qin orqali tekshirib ko'rganimizda bachadonning og'riqli ekanligini, aniq chegaralangan og'riqli infiltratlarni paypaslab ko'rishimiz mumkin. Salpinga ofarit yuzaga kelgan paytda, davolagan paytimizda albatta dastlab konservativ davolardan boshlaymiz. Antibiotik terapiya o'tkaziladi, dezintoksikatsion vositalar qo'llanadi, umumiy qanoatlantiruvchi va simptomatik davolar qilinadi. Agar konservativ davolar natija bermaganda xirurgik davolash yo'li bilan yiringni ochib, tozalab operatsiyalar o'tkaziladi. Chilla davridagi parametrit. Bu chilla davridagi parametrit bachadonning yon tomonidagi yog' qilichatkalarining infeksiyalarning tushishi va yallig'lanishi bilan namoyon bo'ladi. Klinikasi tug'ruqdan keyingi 10-12 kunlarida yuzaga keladi. Bunda odatda tana haroratining haddan tashqari yuqoriligi 39-40 gradusgacha ko'tarilishi va bu tana haroratining 10 kunlab hech tushmasdan bir xilda baland bo'lib turishini ko'rishimiz mumkin. Kasallikni boshlanishdan birinchi kunlardanoq kasalda chanoq devorlari orasida, chanoq bachadon bilan chanoq devorlari orasida infiltratsiyani paypaslab aniqlab olishimiz mumkin. Bunday holatlarda jarohat agar bir tomonlama bo'lgan bo'lsa, infiltratsiya hosil bo'lgan bo'lsa, bachadon qarama-qarshi tomonga qarab siljiganligini va ikkalasi paypaslagan paytda bir xilda bo'lib, katta bachadonni infiltrativ katta bachadonni aniqlashimiz mumkin. Agar infiltratsiya ikki tomonlama hosil bo'lgan bo'lsa, unda bachadon oldinga yuqori va pastki orqa tomonga qarab siljigan bo'ladi va katta bir konglomerat ko'rinishidagi ni aniqlaymiz va paypaslaymiz bu paytda. Ya'ni jarayon bartaraf qilingandan so'ng infeksiya sekin asta so'rilib ketadi. Ba'zan bu holat so'rilib ketmasdan, masalan, bachadon old tomonda turgan sidipfagiya yon tomonlariga kilchatkalarga yoki orqaga premoy kishkaga to'g'ri chekka qarab yiring ochilib ketishi mumkin. Davolashda albatta kompleks davolardan boshlaymiz. Antibakterial terapiya, dezintoksikatsion terapiya o'tkaziladi. Va jarayonni yaxshilash maqsadida fizioterapevtik muolajalar tavsiya etiladi. Absis paydo bo'lgan paytlarda unda orqa gumbaz orqali ochilib, tozalanib davolab boriladi. Chilla davridagi mitro tromboflebit va chanoq venalarining tromboflebiti. Chilla davridagi tromboflebit avval mavjud bo'lgan trombga infeksiyaning tushishi va u yerda yallig'lanishlarning paydo bo'lishi bilan yuzaga keladi. Uning asos shakllari bu yerda bachadon venalarining tromboflebiti yuzaga kelishi mumkin, mitro tromboflebit yuzaga kelishi mumkin, chanoqning chuqur venalarining tromboflebitlari kuzatiladi. Klinikasida mitro tromboflebitda asosan bachadonda metroendometrit bo'lgan paytda mitro tromboflebitning, ya'ni o'sha yerdagi qon tomirlarining ham yallig'lanishi qo'shiladi va bemorda quyidagi shikoyatlar klinikalar yuzaga keladi. Bemorda tana harorati ko'tariladi 38-39 gradusgacha va uzoq davom etadi bu temperatura. Bachadon kattalashganligini ko'rishimiz mumkin. Paypaslagan paytimizda qalin og'riqli venalarni aniqlashimiz mumkin bemalol.
metro tromboflebitte. Yani metro tromboflebitin davolashda ham albatta antibakterial terapiyalar, dezinfektsion terapiyalarni bilan davolab boramiz va og'riqni qoldiruvchi nosteroid yallolanishga qarshi terapiya qo'llashimiz mumkin, elastik bintlar qo'llashimiz mumkin, dori preparatlarini qo'llashimiz mumkin. Bu yerda past molekulali geparinlar ishlatiladi, flibodiya beriladi, bir haftagacha va mana shunday naqa dori darmonlar bilan davolab boramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, marhamat.